olinganlardan. 22 milyon bo'pti. Necha yosh ekan bilmadingizmi? 5 yosh edi. 7 yosh. 5 yosh. Bu pastroq 1.45 lami? Bu 7 degan. Rahmat aka. Otdi zo'rida. Necha yosh ekan? 8 yosh. 8 yosh. Qoramboy. Bo'y necha bo'y? 1.70 plus chiqadi. 1.68 da otdilar. 8 yosh. Kimi? Kimi? 4000 nomi, 4000. 4000 chami bor, ha? Telefon raqam. Nechiri? 94. 621 0335. 4000 kami bor ekan. Ulog'i yo'qmi? Ulog'i bor deyishyapti. Uyuri ham bor, ulog'i ham bor ekan. Yiriyot ekan. Necha yashami? 3 yashar. Zot qanaqa? Zot. Snayperni olasiz? Vaqti balani o'y. Nechchi bu? Mamum bilan teng deyaptilar. 1.70 ga yaqin. 3 yashar. Snayper bolasi tog'dan tushgan deydilar. Puli qancha? 4000 kami bor. O'sha nomer bo'ladimi? Mamu qora otni egasi nomeri bo'ladi. Zo'rat ekan dedi. Sotilganlardan nech pul bo'ldi? 17.300 bo'ldi. Chala bozordan. Ana 17.300 bo'pti. Necha yashar ekan? 6 yashar. 6 yashar. Chala qozoqdan Chala qozoqdan chiqqan? Qatta u. Sho'roni yonida eski chala qozoq. Ha, eski chala qozoq degan joy bor deydilar. Sho'roni yonida ekan. 17.300 bo'pti 6 yashar. Bu pas emas, lekin 1.65 mi, 70 mi? 70 keladimi? Ha. Mashalloh, 17.300. Rahmat aka. Olinganlarni nech pul bo'ldi aka? Bu 11 million 700 bo'ldi. 11 million 700 barakasini bersin. Necha yashar toy bu? 1.5 yashar. 1.5 yashar ekan. Erkak toy 11.700. Ash polvonga oldi, o'ylaymi? Ha, men polvon minadim inshaalloh. Xayrli bo'lsin. Chiroyli ekan Qashqa. 11.700.